Atrofingizdagilardan aqlliroqligingizning 8 belgisi. Aql idrok, intellekt bu imtihonlardagi baholar va darslik qo'llanmalarini tezda qabul qilib olish yoki tarixni yoddan bilishdan ko'proq va muhimroq bo'lgan narsa. Siz aqlli insonlardan bo'lsangiz, ko'zga tez tashlanmasligingiz mumkin. Agarda sizning do'stlaringiz kam bo'lsa va ko'pincha yolg'izlikni his qilsangiz yoki mukammallikka intiluvchilardan bo'lsangiz, demak, yuqori ehtimol bilan siz atrofingizdagilardan aqlliroqsiz. Aqlli xonimlar va janoblarimizdan yuqori intellektning boshqa belgilarini bilib olishdan oldin kanalimizga obuna bo'lib, videoni baholashlarini va albatta yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchaga ham bosib qo'yishni unutmasliklarini so'rab qolamiz. Kanalimizni kuzatib borsangiz, yashirin qobiliyatingizni va atrofdagilar haqida ko'plab narsalarni bilib olishingiz mumkinligini ham unutmang. Psixologiyaga oid videolarimiz nasib qilsa hali juda ko'p bo'ladi. Endi esa mavzuga qaytsak. 8-inchisi, sizga yolg'izlik yoqadi. Yuqori intellektli, qobiliyatli kishilar atrofdagilar yoki do'stlari bilan qancha muloqotda bo'lsa, shunchalik hayotdan zavqlana olmaydi. Suhbat boshlangan ondan siqilish, asabiylashishni boshlaydilar. Bu biz odamlar haqida bilgan narsalarning aksini ko'rsatadi. Chunki ko'pchilik atrofdagi odamlar ichida o'zini baxtli his qiladi. Ya'ni kimgadir muloqot qilish yoqsa, kimgadir do'stlar davrasi, hazil-huzul yoki sayohat va boshqalar yoqadi. Lekin bu narsalar qobiliyatlilar uchun emas. Sababi ham juda oddiy. Ular orzusiga tezroq erishish niyatida bo'lishgani tufayli boshqalar kabi yolg'izlikdan qo'rqishmaydi. Aksincha, yolg'iz qolishni afzal bilishadi, chunki ular uchun muloqot vaqtni behuda sarflashtir, ya'ni chalg'ituvchi vositadek, telefon kabi. Odatda ko'pchilik boshqalarning yordamisiz muammolarni hal eta olishmaydi. Yuqori aql idrokli kishilarga esa boshqalarning yordamini keragi yo'q. Ular vaziyat va muammoni tez anglab, yechimni ham tez topishadi. Boshqalarning aralashuvi esa ularga xalal beradi xolos. O'z ijodlari yoki maqsadlaridan boshqa narsalarni vaqtni behuda sarflash deb bilishadi. Ba'zilar hattoki oila va har qanday ijtimoiy ishtirok etish kerak bo'lgan holatlardan ham asabiylashishadi. Yoqtirishmaydi. Albatta, bunchalik chuqurlashib ketish ham xato. Ya'ni maqsadga berilib, asosiy maqsadni unutib qo'yish ham xato. Axir aslida oilamiz, vatanimiz uchun harakat qilayotganimiz va hech qanday pulga oilaviy baxt yoki mehrni sotib olish imkoni yo'q. Qisqasi, qizdorliklar go'yoki nihol, vaqt esa unumdor yer kabi. Ular vaqtdan to'g'ri foydalanilsa, vaqt unumdor hosil keltirilishini va aksincha noto'g'ri, ya'ni behudaga sarflash oqibatlarini juda yaxshi bilishadi. Shunday ekan, vaqtingizni kimga yoki nimaga sarflayotganingiz haqida yaxshilab o'ylab ko'ring. Chunki serial yoki o'yinga sarflagan vaqtingizni o'zingizga sarflasangiz, o'zingiz bilmagan qirralaringizdan ertaroq xabardor bo'lasiz. Toma-toma ko'l bo'lur deganlaridek, serial qo'shiq o'yinlar esa tommay qolsa cho'l bo'lur vaziyatidan namuna. Unutmang, yer yuzida iqtidorsiz inson yo'q. Faqat ko'pchilik o'zining iqtidoridan bexabardir. Ko'pincha dangasalik, yolqovlik sabab noto'g'ri qarash va tushunchalar bo'lmasligi uchun shuni qo'shimcha qilamiz. Ya'ni insonlar bilan ko'proq muomala qilish sizni aqlsizlanishingizga sabab bo'lmaydi yoki sizni aqlsiz qilib ko'rsatmaydi. Shunchaki bu yerda avvalgilarning "Bu dunyo ko'zgudir, ko'raverasan. Ne eksang, ekkaning o'raverasan" degan so'zlarni sevuvchilar ham bor demoqchiman xolos. Va bo'lganda ham ba'zan siz yoki boshqalarning yolg'izlikni, yolg'iz qolishni xohlashlari bu ularning yolg'izliklari tufayli emas. Balki yuksak iqtidor aqlning belgisi ham bo'lishi mumkin. 7-inchisi, siz bosim ostidasiz. Aqlli kishilar ko'pincha atrofdagilar ko'ra olmay turgan va tushuna olmay turgan narsalarni ko'rishadi va bilishadi. Shuning uchun ham ular hayoti davomida qayerga va qachon borish kerakligini yaxshi bilishadi. Ba'zan bu hamma harakatlanadigan yo'nalishga teskari yoki butkul boshqa yo'nalish bo'lishi ham mumkin. Aqlli kishilar ko'proq natijalarga erishishlari mumkinligini yaxshi bilishadi. Ya'ni ko'proq pul topish, karyerani yuksaltirish va eng yaxshi munosabatlarga ega bo'lish. Ammo ayni vaqtda ular doimo bosim ostida yashashadi. Agar yuqori intellekt sohiblari muvaffaqiyatga erishishiga hissa qo'shadigan ish qilmasa yoki vaqtdan unumli foydalana olmasa, ularning tinchligi buzilib, rohatsiz qolishadi. Vaqtdan yutqazayapman deb imkoniyat energiyalarni behuda sarflashishadi. Agar uning hayoti u istagandan farq qilsa, aqlli kishilar o'zlarini tanqid ostiga olib, ayblashni boshlashadi. 6-inchisi, siz tez-tez orzu qilib turasiz. Orzu qilish vaqtni oluvchi, chalg'ituvchi odatgina emas, balki yuqori intellekt belgisi ham bo'lishi mumkin. Psixologlar o'tkazgan so'nggi tajribalardan birida ishtirokchilar biror narsa haqida 5 minut o'ylashlari va fikrlarini jamlashlari kerak bo'lgan va bu vaqtda ularning miyasi MRT qurilmasi yordamida skaner qilingan. So'ngra ularga aqlni sinash va e'tibor darajasini, ya'ni diqqatini jamlashni sinash uchun testlar berilgan. Natijaga ko'ra, barcha yuqori baholi kishilarning miyasi
Onson vazifalar vaqtida sayohatda bo'lgan, dam olgan. Zamonaviy atamada miyalari Wi-Fi gunan olmagan. Chunki shirin xayollar bilan band bo'lgan. 5-chisi, yangi g'oyalar uchun doim ochiqsiz. Aqlli kishilar yangi g'oyalar va noodatiy imkoniyatlarni uchratganda ularni qo'ldan boy berib qo'yishmaydi. Yuqori intellekt sohiblari muqobil, ya'ni umumiy yechimlarni ko'p izlashadi va lozim bo'lganda yoki tajriba uchun o'zgartirishga qo'shimchalar izlashadi. Albatta, boshqalarning fikrlarini ham inobatga olishadi. Psixologlarning xulosalariga ko'ra, ochiq kishilar har xil dunyoqarashlarni qiziqib tashxis, ya'ni analiz qilishadi. Har xil fikrlarni tinglagandan so'ng ham aqlli kishilar tanlov qilishda shoshilmaydi, ehtiyotkorligini unutmaydilar. Nimagadir ishonish uchun albatta isbot va dalillar talab qilishadi. 4-chisi, o'zingizni juda yaxshi nazorat qila olasiz. Aqlli insonlarni boshqalardan ajratib turadigan sifatlardan yana biri bu nazoratdir. Ular harakatlarini rejalashtirib, maqsadini aniqlashtirib olishadi va turli strategiyalarni sinab kuzatishadi. Albatta, oldindan barcha oqibatlari haqida ham unutishmaydi. Qisqasi, har tomonlama tayyorgarlik qilib qo'yishadi va rejalarga qat'iy amal qiladilar. 3-chisi, siz chuqur tahlil qilish odatingiz tufayli beqarorsiz, ya'ni qat'iy qaror qila olmaysiz. Aqlli insonlar qaror qabul qilishdan oldin barcha tarafdorlar va qarshilarni bilishlari kerak. Lekin ayni vaqtda ular qandaydir savol yoki muammoni hal qilish ko'rinayotganlarida, ularning hal qilish uchun harakat qilishlari ham qiyinlashib ketadi. Muammo shundaki, aqlli insonlar juda ko'p tahlil, ya'ni analiz qilishadi va oqibatda shu qadar agarda mabodalar ko'payib ketadiki, natijada shunchaki taslim bo'lib qo'yaverishadi. Aqlli insonlarning qaror qabul qilishlarining qiyinligining yana bir sababi shundaki, ularning mukammallikka intilishlaridadir, ya'ni eng yaxshi natijaga erishishni istashganidadir. Ayniqsa, ular odamlar yoki firmani boshqarayotganlarida ularni juda ko'p asabiylashishlariga sabab bo'ladi. Ammo oxirgi qadamni qo'ya olmaslik o'zining juda yomon oqibatlarini ko'rsatishi mumkinligini ham unutmang. 2-chisi, siz ko'pincha o'zingizdan, ya'ni natijalaringizdan qoniqmaysiz va o'zingizni baxtsizdek his qilasiz. Ba'zi aqlli insonlar uchun go'yo intellekt la'natdek bo'lib tuyuladi, chunki ular ommaga, jamiyatga moslashib, qo'shilib ketishga qiynalishadi. Shu sababli ham o'z baxtini ko'ra olmaslik haqiqatmi yoki yolg'onmi deb shubhalanishadi. Jamiyatning oddiy ishtirokchisiga aylanish, ya'ni ommaga qo'shilish kamroq aqlli bo'lib ko'rinishni taqozo qiladi va ular biroz jinini yoqib olishadi, lekin ayni damda o'zlarini o'zlari sotayotgandek bo'lishadi. Bunday vaziyatlarda aqlli odamlar tashvishlanib, ya'ni rohatsizlanib, juda ko'p o'ylanishni boshlashadi. Afsuski, bu ko'pincha hayotga salbiy nuqtai nazar bilan qarashlariga va har kim har narsani baholaydigan bo'lib qolishlariga olib keladi. Ayniqsa, ruhan qo'llab-quvvatlash bo'lmasa va dunyodagi ijobiylikni ko'rsata oladigan, eslatadigan tajriba bo'lmasa, vaziyat yanada chigallashadi. Statistikaga ko'ra, hissiy va ijodiy aql, shuningdek, sababini bog'lash qobiliyati ko'pincha depressiyani rivojlanish xavfini oshiradi. Va nihoyat 1-chisi, bir-biriga aloqasi yo'qdek narsalarda bog'liqlikni ko'rasiz. Siz bir-biriga o'xshamaydigan narsalarni bog'laysiz. Aqlli insonlar boshqalar ko'ra olmaydigan bog'liqliklarni ko'rishadi. Bu narsalarda taqqoslash qobiliyatining yaxshi rivojlanganligi tufayli ro'y beradi. Ko'pchilik tarz va ayron orasidagi farqni farqlaguncha aqlli insonlar o'ylab ham o'tirmasdan ularning ikkisi ham sovuq yegulikligini va xomligicha iste'mol qilinishini aytishadi. Ba'zi olimlar odamlar ijodiy fikrlash qobiliyati tufayli bunday bog'liqliklarni ko'ra olishga qodir ekanliklarini ta'kidlashadi. Ularning har xil vaziyatdan oson chiqib ketish qobiliyati, ya'ni creativeness, bevosita yuqori intellekt, ya'ni aql bilan bog'liq. Xo'sh, ushbu belgilardan qaysilari sizga tegishli? Sizga yolg'izlik yoqadimi yoki do'stlaringiz bilan birga bo'lishmi? Bular haqida video muhokamasida, ya'ni kommentda qoldirishni unutmang. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, albatta a'zo, ya'ni obuna bo'lishni va yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqcha tugmasiga ham bosib qo'yishni unutmang. Albatta, bu ham aqlli qaror bo'lardi. Ushbu video aql-idrok haqida yangi nimanidir bilib olishingizga yordam bergan bo'lsa, like qo'yishni, ya'ni baholashni unutmang. Navbatdagi qiziqarli videolarda ko'rishguncha deb qolamiz.